Faqat sekinroqda kuyov, sekinroq. Dadajon, hozir siz bilan relaks massaj qilamiz. Tayyormisiz? A kuyov, bu oyoq gapirmay turibdi-ku. Qalay qaynota, oyoqlaringiz ozgina bo'lsa ham bo'shashdimi? Bo'shashishku mayli, ishlamay turibdi bu. Ebe. Keling, yana bitta zo'ri bor, o'shani qilamiz. Yo'q, kerak emas, qo'ylar kerak emas. Qo'y kerak emas. Qo'y. Kuyov, bu ketdi-ku bu. Qalay qaynota? Ketdi bu. Yengilmi? Ha. Oxirgisi bor, последний. Kulminatsion nuqta. Rahmat, rahmat. Yo'q. Yo'q, uni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Uni ko'rsat. Kuyov, kerak emas. Iltimos, kerak emas. Qaynota, zo'r bo'ladi, ishoning. Zo'r bo'ladi. Iltimos. Qani? Ha, bo'yin qachonga ketdi? Kuyov bo'lsa shunday bo'lsin. Qaynotani massajcha qilib o'tiribdi. O, qaynotam hamsoyasi, kelin qani, o'zi sizni kutib o'tirgandim. Belchilaringizni bir relaks massajlar qilib bering, keling. Как раз da 40 yildan men massaj olmagandim. Belim mana sherisida tuzib bor. Bitta massaj qiling. Yo'qda. Ey, bo'ling dard emas. Buni faqat teshig'i salliy ekan, a? Amsiyani kuyovi. A ko'zi egri qilding-ku. Oh. Qarang, keling, oxirgisi. Yo'q. Oxirgisi. Ha, Qani? kerak emas. Amsiya. Nimaga aytmadingiz? Aytdim, eshitmadingiz-ku. Balandroq aytish kerakdi. Oshlarimiz begamon ayolini.